Bu she'rimiz yangi kanalimizga qo'yadigan birinchi she'rimiz bo'ladi. Kanalimizni qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman. She'rim sizlarga yoqadi deb o'ylayman. Bu she'rimiz hozirgi hammani qo'rqizib turgan urush haqida bo'ladi. Quyosh ketib osmonni bulut qoplab oladi. Bu borishda olamni yovlar o'rab oladi. To'xtatinglar urushni, daryo qonga to'ladi. Sizga bitta savolim, yana qancha bola o'ladi? Aybdor aybsiz ayalmas, nochor ko'zga qaralmas. Hali ular bunga tayyormas. Sizga bitta savolim, yana qancha bola o'ladi? Bosib olib ko'zlagan manzilingiz, arzirmikan shuncha jonga qilgan shu ishingiz? Yo'qmi sizni odam otishdan boshqa tashvishingiz? Sizga bitta savolim, yana qancha bola o'ladi? Ancha inson bu urushdan jabr ko'rar. Nochor ota o'z o'g'liga qabr qurar. Har bir ona o'z bolasi birga o'lar. Sizga bitta savolim, yana qancha bola o'lar?